Dale Carnegie bezovtalikdan xalos bo'lish va yangi hayot boshlash sirlari. Endi kitoblar, maishiy texnika, elektronika xarid qilish uchun bozorga borish shart emas. Ular o'zi uyingizga keladi. Asahi.uz sizning internet do'koningiz. Bezovtalik haqida bilish zarur bo'lgan asosiy haqiqatlar. 1871-yil bahorida bir o'spirin kitobdan o'zining kelajagini butunlay o'zgartirib yuborgan 20 ta so'zni o'qidi. Monrealdagi umumiy ixtisoslik shifoxonasida tibbiyot talabasi sifatida amaliy mashg'ulotlarni o'tkazar ekan, uni quyidagi muammolar bezovta qilar edi. Bitirish imtihonlarini qanday topshirish kerak? Qayerga borib ishlash mumkin? O'zi amaliyotni qay tarzda tashkil etmoq lozim? Yashash uchun nima qilish kerak? Bu yosh tibbiyot talabasini 1871-yilda o'qigan 20 ta so'z o'z davrining eng mashhur terapevti bo'lib yetishishga yordam berdi. U Johns Hopkins universiteti qoshida jahonga dong'i ketgan tibbiyot maktabini tashkil etdi. U Britaniya imperiyasida tibbiyot olimi muyassar bo'ladigan eng yuksak unvon, Oxford qirolligi tibbiyot professori degan nomga sazovor bo'ldi. Angliya qirolligi dvaryani darajasiga ko'tarildi. Vafotidan so'ng 1466 sahifadan iborat katta 2 jildli kitob bosilib chiqdi. Unda hayot yo'li hikoya qilingan edi. Uni Sir William Osler deyishardi. Quyidagi uning hayotini bezovtalikdan xalos etishga yordam bergan Thomas Carlyle tomonidan yozilgan 20 ta so'z keltiriladi. Diqqat qiling. Bizning asosiy vazifamiz kelajakning tumanli yiroq joylariga nigoh solish emas, balki ko'zimizga ko'rinib turgan tomonlar sari darhol harakat qilmoqdan iborat. Oradan 42 yil o'tib, universitet chorbog'ida lolalar gullagan sokin bahor oqshomlaridan birida Sir William Osler Yale universiteti talabalariga murojaat etdi. Odamlar meni, ya'ni 4 universitet professori va ommabop kitoblar muallifini alohida xislatlar miyasiga ega bo'lish kerak deb hisoblashadi. Bu to'g'ri emas, deb ta'kidladi u. Ma'lum bo'lishicha, yaqin do'stlari uni o'rtamiyona qobiliyat egasi deb bilar ekan. Baribir undagi yutuqlar siri nimada? O'zining aytishicha, muvaffaqiyatning sababi boshqa kunlar bilan haddan ziyod zichlashishdan ajratib tashlangan bugun bilan yashashga intilganida. Bunda u nimani nazarda tutgan? Sir William Osler Yale universitetida ma'ruza o'qishdan bir necha oy muqaddam yirik okean kemasida Atlantika okeanini kesib o'tgan edi. Kema kapitani ko'prikchada turib tugmachasini bosa olar, shunda birdan mexanizmlar shovqini eshitilar, kemaning boshqa bo'limlari suv kirmasligi uchun germetik tarzda yopilar edi. Sizlarning har biringiz, deydi doktor Osler, katta kemadan ko'ra ko'proq zarur bo'lgan kerakli mexanizm kabi katta hayot yo'liga chiqib olgach, uzoq safarga otlanasiz. Men shuni talab qilamanki, o'zingizga berilgan ushbu mexanizmlarni nazorat qilishni o'rganishingiz, uni turli to'fonlardan himoya qilishingiz, ya'ni uni turli bo'laklardan o'z vaqtida ajratib olishingiz kerak. Shundagina sayohatingiz bexatarligini ta'minlagan bo'lasiz. Ko'prikchada turing va hech bo'lmaganda kemaning asosiy suv o'tkazmaydigan qismi doimiy ishlab turishni ta'minlang. Tugmachani bosing va o'shanda hayotingizning har bir bosqichida temir eshiklar sizni o'tmishdan o'likka aylangan kechagi kundan ajratib turganini eshitasiz. Boshqa tugmachani bosing va temir parda sizni hali tug'ilmagan ertangi kundan ajratadi. Shunda siz butunlay xavf-xatardan qutulib, bugunga ega bo'lasiz. O'tmishni yakkalatib qo'ying. Mayli,
o'lik o'tmish o'z marhumlarini dafn etaversin. Ahmoqlarga qabr tomon yo'l ko'rsatgan o'tgan kunlarni ajratib qo'ying. O'tmish yuki ustiga ortilgan kelajak yukini yelkangizga olsangiz ham, bu yo'l hatto eng kuchlilarni ham talay to'siqlarga duch kelishiga majbur etadi. Kelajakni ham xuddi o'tmish kabi ajratib tashlang. O'tmish bugundadir. Erta bo'lmasligi mumkin. Odamni xalos etuvchi kun bu bugundir. Quvvatning behuda isrof bo'lishi, ruhiy iztirob, asosiy bezovtalik kelajakni o'ylab jonsarak bo'lguvchi odamning izidan hamisha ta'qib etib yuradi. Shunday qilib, kemaning barcha bo'linmalarini mahkam berkitib tashlang, layner tumshug'i va quyruq tomonini temir to'siqlar bilan ajratib tashlang. O'zingizda o'tmish va kelajakni germetik to'siqlar bilan ajratib tashlagan vaqt bo'lagida yashash odatini doimiy ravishda tarbiyalab boring. Doktor Osler bizga ertangi kun uchun hech qanday tayyorgarlik ko'rmaslik kerak demoqchimi? Yo'q, mutlaqo unday emas. U o'zining nutqida ertangi kun uchun tayyorgarlik ko'rishning eng yaxshi usuli bugungi kun yumushlarini ado etish uchun o'z kuch vaqtini bir joyga jamlashni qayta uqtirgan xolos. Urush davrida harbiy rahbarlarimiz kelgusi rejalarni tuzishar, ammo o'zlari bezovtalikni namoyon etishga yo'l qo'ymasdilar. Men ixtiyorimdagi eng yaxshi odamlarimizni eng yaxshi harbiy texnika bilan ta'minladim, deydi AQSh harbiy dengiz kuchlari qo'mondoni Ernest King. Va ularning oldiga eng oqilona vazifalarni qo'ydim. Ilojim yetgani shu edi. Agar kemani cho'ktirayotgan bo'lsa, deb davom etadi admiral King, men uni aslo ko'tara olmayman. Agar g'arq bo'lsa, men uni qutqara olmayman. Kecha nima ro'y berganiga qayg'urib o'tirgandan ko'ra, yaxshisi men ertangi kun muammolarini hal etish uchun vaqtimni sarflayman. Agar bu xildagi narsalarga bezovta bo'laversam, umrim yetmaydi. Harbiy va tinch sharoitlarda to'g'ri va noto'g'ri fikr yuritish o'rtasidagi farq quyidagicha bo'ladi. To'g'ri fikr sabab va oqibatlar tahlilga asoslanadi. U mantiqiy, konstruktiv rejalashga olib boradi. Noto'g'ri fikr yuritish esa keskinlik va asab buzishga sabab bo'ladi. Ikkinchi jahon urushi davrida harbiy kiyimdagi yosh yigit Yevropaning qayeridadir muhim bir saboq oladi. Uni Ted Bengermino deb atashardi. Bu inson urush vaqtida ruhiy jarohat olish darajasiga bordi. 1945-yilning aprelida deb yozadi Ted Bengermino. Men shunchalik bezovta edimki, natijada shifokorlar tili bilan aytganda, yo'g'on ichak yallig'lanishi xastaligi meni tamoman holdan toydirdi. Bu kasallik chidab bo'lmas darajada og'riq berardi. Agar urush o'sha vaqtda to'xtamaganida sog'lig'imdan ajralishim aniq edi. Tinka madorim butunlay qurigandi. 94 piyoda diviziyasini dafn etish bilan shug'ullanuvchi qismda unter ofitser bo'lib xizmat qilardim. Ishim jangda o'lganlar, bedarak yo'qolganlar va gospitalda yotqizilganlarning hisob varaqalarini to'ldirishga ko'maklashishdan iborat edi. Shuningdek, urush qizigan paytda ittifoqdagi hamda dushman askarlari qabriga shoshilinch tarzda nari-beri ko'milgan bo'lsa, ularni qazib olishim kerak edi. Shu bilan birga zimmamga o'ldirilganlarning shaxsiy buyumlarini to'plash, ularni ota-onalari va qarindosh urug'lariga, bu ular uchun nihoyatda qadrli edi. Shu sabab yuborishni nazorat qilish vazifasi ham kirardi. Meni xuddi qaltis xatolar yuz berganday doimiy qo'rquv ta'qib etardi. Bunga qanday chidayman deb hamisha bezovta bo'lardim. Hali biror marta ko'rmaganim 16 oylik yakka-yu yagona o'g'limni qo'limda ko'tarishga muyassar bo'larmikinman degan fikr qiynardi. Men shu darajada holdan toygan va qiynalgan edimki, 34 funt og'irligimni yo'qotib, aqldan ozish darajasiga kelib qoldim. Qo'llarimga qaradim, xuddi skelet qo'liga o'xshardi. Uyga nogiron bo'lib qaytish peshonamga bitgan ekan degan fikrdan
dahshatga tushardim. Butunlay umidsizlikka tushib, xuddi yosh bola kabi ho'ngrab yig'lardim. Shu darajada iztirobga tushgandimki, yolg'iz qoldim deguncha ko'z yoshlarim yuzimni yuvib ketaverardi. Ardennadagi jangdan so'ng shunday payt keldiki, men tez-tez yig'lab, yana odam bo'lishdan butunlay umidimni uzdim. Oxir-oqibatda shifoxonaga tushib qoldim. Bir harbiy shifokor bergan maslahat hayotimni butunlay o'zgartirib yubordi. Atroflicha tekshiruvdan o'tkazganidan so'ng mening kasalligimni ruhiy hayajonlanish oqibatida ro'y bergan deb xulosaga keldi. Ted, sen o'z hayotingga xuddi qum soatday nazar tashlashingni istayman. Bilasanmi, minglab qum donalari soatning yuqori qismida turadi va ular ohista tarzda tinmay o'rtadagi tor teshikdan pastga oqadi. Agar sen yoki men shu teshikni ma'lum vaqtda ko'proq qum o'tadiganday qilib o'zgartirsak, soat ishdan chiqadi. Men, sen va boshqa odamlar ham ana shu qum soatlarga o'xshaymiz. Ertalab o'rnimizdan turganimizda bajarishimiz shart bo'lgan yuzlab ishlar ko'ndalang turadi. Bu yumushlarni ma'lum vaqt oralig'ida bittalab bajarmasak, xuddi qum donalari oraliq teshikdan o'tgani kabi ularning hammasini bir varakayiga bajarishga urinsak, o'zimizning jismoniy va ruhiy kuchimizni barbod qilgan bo'lamiz. Men bu falsafani harbiy shifokor, har bir qum donasi vaqtning bir bo'lagi demak, har bir ish vaqtning muayyan bo'lagida amalga oshirilishi kerak degan o'sha unutilmas kundan boshlab amaliyotga tatbiq eta boshladim. Bu maslahat urush davrida meni ham jismonan, ham ruhiy jihatdan qutqardi. Hozirgi tinch davrda ham menga yordam bermoqda. Men Baltimordagi savdo kredit kompaniyasida xizmat qilaman. Ish faoliyatim davrida xuddi urush paytidagidek muammolarga to'qnash keldim. Bir varakayiga juda ko'p ishlarni bajarish zarur. Ixtiyorimdagi vaqt esa juda oz edi. Aksiyalarimiz narxi tushib ketgan, faoliyatimizga yangi shakllarni kiritishimiz kerak edi. O'sha paytda yangi aksiyadorlik jamiyatlari ochilar, yopilar, manzillari o'zgarardi va hokazo. Men hayajonlanish va asabiylashish o'rniga shifokorlarning aytganlarini eslardim. Har bir qum donasi vaqtning bir bo'lagi demak. Har bir ish vaqtning muayyan bo'lagida amalga oshishi kerak. Bu so'zlarni o'zimga qayta takrorlab, vazifamni yanada samarali tarzda ado eta boshladim. Ishimni bajara borib, harbiy sharoitda meni deyarli xarob etayotgan sarosimalik va gangib qolish holatlarini mutlaqo his etmadim. Turmush tarzimizga xos bo'lgan illatlardan biri shundaki, shifoxonalardagi o'rinlar sonining deyarli yarmi kechagi kun tashvishlari, o'lchov bilmas yuki ostida ezilgan va ertangi kundan vahimaga tushgan ruhiy va asabiy hayajonlanishdan azob chekkan bemorlar bilan band. Ularning aksariyati agar Iso Masihning erta uchun aslo tashvish tortmang yoki William Oslerning bugunni alohida ajratib yashang degan maslahatlarga amal qilishganida hayotdan mamnun bo'lib yashar va atrofdagilarga ham foydasi tegardi. Siz va men bu lahzada ikki abadiyat kesishgan joyda turibmiz. Mangulikka cho'zilgan bepayon va sana oxiriga borib taqalguvchi kelajak. Har ehtimolga ko'ra biz ham, u ham abadiyatda yashay olmaymiz. Yo'q, hattoki bir soniya ham. Bunga erishish uchun harakat qilsak, sog'lig'imiz va aqliy quvvatimizga putur yetkazamiz. Shu sababli keling vaqtning yagona bir bo'lagi, ya'ni hozirdan kifoyalanib qolaylik.